Nafisa Xolova bor yo'g'i 3 yillik tadbirkorlik faoliyati davomida 100 nafar xotin-qizlarni ishli bo'lishga sababchi bo'ldi. Kichik tikuv sexi tashkil etishdan tashqari uyda o'tirgan ayollarga imkoniyat yaratdi u. Bu tikuv sexiga 25 kishi faoliyat ko'rsatib kelyapti. Undan tashqari uyda 80 kishiga kasanachilik uchun ish beraman. Zardo'zchilik, kashtachilik, keyin shu pepakchilik, o'sha hunarmandchilik soham ham bor, yo'nalishim ham bor. Men demoqchimanki, uyda ham mana shu 80 kishiga ish bilan ta'minlayman. Hammasi turdavoy kinishga ketyapti. Muhimi ishchilar mamnunligi, ularga yordam berish barobarida o'z faoliyatim ham rivojlanmoqda deydi tadbirkor. Qolaversa u asosan qo'lida hunari boru ish topishga qiynalib yurgan va ayollar, yoshlar daftarida ro'yxatda turgan xotin-qizlarni ish bilan ta'minlashni maqsad qilgan. Uyda edim, yosh bolalik edim. İş qidirib yurgandim. Mana shu nafsapani sexlariga keldim. Avvalo boshiga uyga ish berdilar menga-da. Ayollar daftariga edim. Sherim ham, qizlar ham, ayollar ham bor ayollar daftariga. İşimiz yaxshi. O'zimga ish izlab, mana shu yerdan ish topdim. Yaxshi ish joyim yaxshi, oyligim yaxshi, uyimga yaqin. Farzandlarim uchun ham vaqt ajrataman. Ish holatim ham yaxshi ketyapti. Tadbirkor o'z faoliyatini yanada kengaytirish maqsadida Buxoro tumanidagi erkin iqtisodiy zonasi hududidan joy olgan va bu yerda ko'rib turganingizdek qurilish ishlarini amalga oshirgan. Ammo bu ishlar oxiriga yetishi uchun unga mablag' kerak va tadbirkor kredit olishga muhtoj. Sovuq kunlar ham yaqinlashmoqda. Ishni tez fursatlarda oxiriga yetkazish va yana qo'shimcha ish o'rnini yaratish uchun Nafisa Xolova bankdan past foizli kredit olishi kerak u, ammo u bu borada sarson bo'layotganini aytadi. Mana shu binoni yarmisini o'qib markazi qilmoqchiman. Shu usta shogird qilib, mana shu yerda o'qitib, ham ishni o'rgatib, ham ish bilan ta'minlamoqchiman. Mana shu yarmi hozir qurilish qilganim o'sha to'xtab qoldi, chunki o'zimning mablag'im tugadi. Necha marotaba shu banklarga murojaat qildim. Banklar menga atkaz beryapti. To'g'ri, men kredit olganman. Kreditim kamroq qolgani uchun aytishdi, endi hammasini to'laysiz, keyin kredit beramiz. Men aytayapman, endi oldini sovuq bo'lyapti. Buni ko'tarib, ujuma ishimni boshlashim kerak. Shu yerni zalogga qo'ymoqchiman, shu binomni. Mana shu qurilgan binoni zalogga qo'yib, zalogim bor. Muammomni yechishlarini so'rayman. Masalaga mazkur hududdan Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga saylangan deputatning e'tiborini qaratdik. Xolova Natisa, предприниматель, у которой уже 100 рабочих мест на сегодняшний день, кредиты, которые сегодня предоставляются под 22-24%, конечно, эти проценты и эти кредиты не всегда предприниматели имеют возможность и оправдать, и вернуть. И для этого существует именно палата предпринимателей. Палата предпринимателей, основная цель которого именно поддерживать предпринимателей. И мы решили с предпринимательницей, что мы обратимся именно в палату предпринимателей для оказания помощи. Арзайзна, ула кюрюб чыгып сізге ёрдан беришлары керак, деп айтышты. Чунки хар бір елге бір марта палатаны өзі 6% төлі борады, дейділа. Тадбіркорлага шунақа, ана имкон qoniyatlar borligidan men xursandman. Endi bildim bu haqda. Nafisa Xolova imtiyozli kredit olishi bilan qurilish ishlari yakunlanib, bino jihozlangach yana qo'shimcha 100 ta ish o'rni yaratiladi. Demak, masalaga Buxoro tuman hokimligi va mutasaddilarning ham e'tibori qaratilib, tadbirkorga ko'mak berilsa, hududda ishsiz yurgan xotin-qizlar bandligi muammosi o'z-o'zidan hal bo'ladi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.